Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bizni kuzatib borayotgan aka ukalarimiz. Mana bugun, xudo xohlasa, Surxondaryo viloyatiga Eldosh mototsikllarimizni доставка qilib olib kelib berdik. Доставка larimiz mutlaqo bepul O'zbekiston bo'ylab. Manzilimiz Toshkent viloyati Bo'ka tumanida joylashgan. Viloyatlarga доставка xizmatlarimiz bor, 12 viloyatga ham. Mototsiklimizni narxi 30 million so'm bo'ldi. 2 tonnalik, 1.40 ga 220 lik kuzov, 200 kublik motor bilan jihozlangan. Kimga shunaqa mototsikllarimiz qiziq bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Viloyatlarga доставка xizmatlarimiz mavjud. Bunga qo'shib beriladigan narsalari: домкрат, ключ, kaska, magnitofon qo'shib beriladi. Motor qismlariga 2000 kilometrdan garantiya beriladi. 12 viloyatga доставка xizmatlari mavjud. Kreditga olmoqchi bo'lgan akalarimiz, kreditlar ochilgan, mahallada hokim yordamchisiga ariza topshirasizlar, tavsiyanoma beradi. Yagona darchadan elektron ключ, parol olib, Telegramdan tashlab bersalaringiz, shartnoma qilib yetkazib beramiz. 12 viloyatga доставка mavjud. Kreditlar ochilgan. Hokim yordamchisiga murojaat qilangsizlar. Так, buni tablolarini hozir ko'rsatib o'taman. Motorlari 200 kublik motor, 2000 kilometr garantiya beriladi. Воздушный охлаждение. И tablolari mana yangi dizaynda chiqqan, juda ham chiroyli ishlangan tablo. Zamonaviy. Bakiga 18 ta benzin ketadi, benzin tanlamaydi asosiysi. Bular, aka, mototsikl ma'qul keldimi? Ko'rib oldingizmi? Ma'qul kelgan bo'lsa, yaxshi kunlarga xizmat qilsin, aka. Tushunmagan joylar bo'lsa, telefon orqali telefon nomerimizga aloqaga chiqasizlar. Nomerlarimizni ekran ostida qoldiramiz. Manzilimiz Toshkent viloyati Bo'ka tumani. 12 viloyatga доставка xizmatlarimiz mavjud. E'tibor uchun kattakon rahmat hammaga.